assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim men psixiatr psixoterapevt psixolog zebis ahmedovaman psixomed yigirma to'rt klinikasini rahbariman bugun sizlarga bir savol men judayam ko'p terlayman og'zim quriydi qon bosimim o'z ız o'zidan oshib ketadi boshim xurisimon og'riydi ichaklarimdan o'z o'zidan ich ketadiganday dam bo'ladiganday qilib qornimni ushlab qolaman o'z o'zidan siyrikka siyish uchun qatnab qolaman uyat bo'lsa ham aytay degan bemorlarni juda ko'p eshitamiz va ularning tashxis qog'oziga vegeta tomir distaniyasi degan tashxis qo'yiladi vegeta tomir distaniyasi yo'q tashxis bu ə, ammo e, bemorlarni e, qog'ozida minglab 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 uchraydigan diagnozdiri qayerdan keldi o vegita tomir degan so'z o'zi vegetativ nerv sistema nima uni buzilib qolishi uni chatoq bo'lib qolishi uni aybli bo'lib qolishi qayerdan keladi mana vegetativ nerv sistemasi ya'ni bizning ichimizda markaziy nerv sistema bor Sistema. Sistema bu, va avtonom nerv sistema bor avtonom nerv sistema vegetativ nerv sistema deb atalib ikkita qismdan iborat parasimpatik qismi bu halovatda tinchlikda ishlaydi va simpatik qism simpatik qism bu xavotir qo'rquv musibat aza g'am payta ishlaydi endi mana bu joyda aytaylik siydik qopi siydik qopi tinch bo'lsa orqa ə, anal teshigidagi sfinktor ya'ni najas ajralayotgan joy uyat bo'lsa ham aytishimiz kerak najas ajralayotgan joyning sfinktori tinch bo'lsa halovat miyada halovat bo'ladi miyada halovatli insonni knopkalari ya'ni sfinktorlari ishlaydi endi mana bu joyda buzilish ketyapti buzilish qaylarda bo'ladi ya'ni buzilish bo'ladiki yurak urib ketadi yuragim patrab ketdi deydi yuragimni de, ovozini eshitib turaman deydi yuragim deydi to'xtagandek bo'lib uradi deydi bronxlar bo'shab qoladi shuning uchun nafas kirmaydi deydi men deydi bronxlarimni majburlab nafas olaman deydi uni bizga quyidagi shikoyat bilan aytadi men deb nafas olib qo'yaman nafasim yetmaydi deydi chunki bronxlar mana bronxlar bo'shashgan holda bo'ladi og'iz quriydi oshqozonda ovqat dimlanib qoladi kekrik keladi dam bo'ladi va asosiysi bu inson uxlamaydi uxlamaydi bu inson va

chiqmaydi hojatga boradi hojat chiqmaydi endi mana mana bu odamni sidik qopi qisqaraveradi siyishga boradi kelmaydi ozgina siyadi endi kelib o'tirsa yana bo'ladi ko'chada restoran to'yga bor olmaydi voy hojat bo'lmay qolsachi voy u yerda tualet bo'lmay qolsachi deb qo'rqadi va bu insonni qon Kond, qonida juda ham ko'p e, glyukoza yuradi endi bu odamlar sekin asta qandli diabet kasalligiga duchor bo'lishga qadam qo'yishadi va bu odamlarni va bu odamlarni semizlik darajasi semirib ketishadi hamda yuraki urib qon tomir e, qisqarganligi uchun qon tomir arteriалный davlенiya qon bosimi birdaniga vih etib ko'tarilib ketadi ko'ngil ayniydi bosh aylangandak bo'ladi qusioradi yeganini qornni mahkam ushlab yuradi nima qilamiz keling testdan o'tamiz keling testdan o'tamiz qani sizda vegita tomir distaniyasi tashxisi qo'yilganmi va bu tashxis qo'yilgan bo'lsa vegetativ o'zgarish belgilarini aniqlash uchun so'rovnomadan foydalanasiz men hozir sizlarga tushuntirib beraman siz esa saytga kirib saytda vegeta tomir distaniyasi bormi degan saytni so'rovnomani onlayne to'ldirasiz demak siz savollarga ha yoki yo'q deb javob bering siz hayajonlanganinigizdagi quyida siz hayajonlanganizda quyidagi holatlar bo'ladimi yuzingiz qizarib ketishi yuzning oqarib ketishi bo'ladimi birdaniga yuzingiz qizarib hayajonlanganizda yuzingiz oqarib ketadimi ha yo'q e, isib ketish yoki sovib ketish ichki qaltiroq bo'ladimi ha yo'q kaftingiz oyoqlaringiz barmoqlaringiz tanangizda vijirlab yurish tanangizda uchish tanangizda sovib ketish tanangizda bir narsani e, e, kamarga o'xshab tortilgani bo'ladimi ha yo'q sizning rangingiz o'zgarib ketadimi rangparlik qizarish ko'karib qolish barmoqlar oyoqlar ko'karib qolishi oqarib qolishi bo'ladimi sizda ortiqcha terlash bormi qo'limdan ter oqadi zebinos deyishadi futbolkamni almashtirib turaman ikki soatda terlab ketaman degan vegeta tomir e, o'zgarishi bormi sizda tez tez yurak urishi yurakni patirlab ketishi yurak to'xtab qolgandek tuyulishi bormi yurak sohasidagi og'riqlar bormi sizda tez tez nafas olish qiyinlashuvi bormi havoni yetishmasligi hissi tez nafas olish xohishi bormi ha yo'q siz oshqozon ichak trakti funksiyasini buzilishi bormi ya'ni chiqotishi diareya qorinni shishi qorin og'rig'i bormi ha yo'q e, sakkizinchi savol sizdan xush, sizda hushdan ketishdan qo'rqish bormi to'satdan ongimni yo'qotib qo'yaman to'satdan aqlimni yo'qotib qo'yaman jinni bo'lib qolsamchi degan hushdan ketishdan qo'rqish bormi sizda xurushsimon bosh og'rig'i boshim qisilib qolgan boshimda xurussimon bosh og'riydi stressdan keyin bo'ladi qo'rquvdan keyin bo'ladi degan narsalar bormi sizda ish qobiliyatining pasayishi bo shashib qolaman yov bo'lib qoladi hamma joyim yovdek bo'lib qoladi degan shikoyat bormi sizda uyqu buzilishi uxlamaslik uyquda qo'rqib uyg'onib ketish bormi barcha savollarga ha deb ijobiy baho bersangiz va bu 15 baldan kam bo'lsa demak sizda de yengil e, veitats tomir o'zgarishlari bor siz o'zingizi tinchlantirib stresslardan mustaqil chiqib ketsangiz bu shikoyatlar sizda yo'qoladi agar 15 baldan e, 25 ballgacha bo'lsa Iı, ya'ni 15 dan ortiq bo'lsa 25 dan biroz kam bo'lsa sizda vegeta tomir distaniyasi yengil darajada siz mutaxassisga ko'rinishingiz kerak siz qorn bilan gastroenterologga e, e, qand e, miqdori ko'payibdi deb e, e, endokrinologga yana oyog'im uchayapti şey deb tomir doktoriga yana keyin nevropatologga borishingiz kerak emas siz psixiatr psixoterapevtga murojaat qilishingiz kerak sizda vegita tomir d kuzatilmoqda <coughs> agar 25 baldan og'ir ball to'plagan bo'lsangiz sizda og'ir vegeta tomir distaniyasi ya'ni simpatik nerv sistema bilan parasimpatik nerv sistemasi bir biriga mutoanosib ishlamayapti faqat stressda simpatik nerv sistemasi ishlayapti halovat huzur uyqu yo'q uyquni esa parasimpatik nerv sistemasi beradi tinchlanadi ichaklarni e, tinchlantiradi e, siydik qopini tinchlantiradi shunda uyqu keladi hamma joyingiz bo'shashganda uyqu keladi qanaqa qilib siz e, o'z xohishingiz bilan e, uyqu knopkasini bosib qo'yasiz qachonki butunlay sistema bu tarafga o'tishi kerak demak endi uyqu haqida qisqacha testimiz quyida ta'sirlangan uyqu ko'rsatkichini 5 balli shkala bo'yicha baholang bu yerda 1 ball yomon ya'ni uyqu yomon 5 ball juda yaxshi uxlab uh, qolish tezligigiz qancha uh, uyqu davomiyligi qancha uh, uyquning chuqurligi qanaqa deysiz ertalab uyg'onganingizdan keyingi huzur uh, qanaqa bir balldan besh ballgacha belgilang umumiy ballaringizni mana shu 1 2 3 4 uch va umumiy ballarni qo'shing agar jami 16 balldan ortiq ball to'plagan bo'lsangiz unda sizda sezilarli uyqu buzilishi yo'q agar 12 dan ortiq bo'lsa 16 dan kam bo'lsa sizda uyqu e, buzilishi kamgina e, kamgina e, agar sizda 12 ikki balldan kam bo'lsa 6 ball 4 ball 5 ball bo'lsa sizda og'ir uyqu buzilishi bor va siz albatta psixiatr psixoterapevtga murojaat qilishingiz kerak uyqu bu sizni tanangizni sog'lomligini eng katta ko'rsatkichlardan biri siz agar sizning organizmingiz simpatik nerv sistemasi bilan ishlayotgan e, bo'lsa ya'ni qoch yomon qo'y degan sistema bu kortizol sistemasi bu sizda o'sha yuqorida aytgan e, og'ir holatlar e, qand miqdorini ko'tarilishi arterial qon bosimini ko'tarilib ketishi xavotir qo'rquvda yurish nevrozni boshqa belgilari kuzatilayotgan bo'lsa bizga murojaat qiling 95 lik 166 26 62 raqamiga va doktor zebinsn saytiga kirib ushbu testni onlayn bajarib bizga muloqotga chiqing 90 lik to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz albatta youtube kanalimizga a'zo bo'ling va bizning yangi telegram orqali bot ishga tushib siz bilan onlayn marafonlarni amalga oshirmoqchimiz bizga murojaat qilishgina qoldi siz sog'lom bo'lishingiz uchun barcha harakatlarni qilib qo'yganmiz